Ya yeah, assalomu alaykum hormanglar holmasdan tormasdan ishlar bilan charchamasdan maktabni uy oila nima deydi birlar bilan charchab qolmayotgan bo'lsanglar va shunchalik shu ishlardan ajrab darsni o'rganaman deb o'tirganinglarga mi rahmat chunki bu katta matonat chunki bir xil paytda vaqt kelganda nima deydi o'zimizga vaqt ajrat olmaymiz lekin bilasizlarmi bitta narsa life is too short ya'ni hayot juda qisqa ya'ni hayotda inson maqsadli bo'lishi kerak maqsadsiz hech narsaga erishib bo'lmaganiday de. aynan darsni ham maqsadsiz o'tsak od, oxiri yo'q bir yo'lga o'xshaydi mana odam yo'lga chiqib qayeqqa ketayotganini bilmaydiku xuddi o'shanga o'xshaydi o'shanga maqsadni katta qo'yamiz maqsadni qo'yganinglar bilan tabriklayman chunki sizlar uje bu video darsligimizni ko'ryapsizlarmi aynan shungacha yetib keldinglarmi demak bu juda katta narsa o'shanga man sizlarni hammanglarni chaqirib qolgan bo'lardim sizlarga o'xshagan yaxshi insonlar ko'paysin ya'ni ilmga chanqoq insonlar ko'paysin va uni imkon qadar aynan chekka hududlarga targ'ib qilishga bizaga yordam berib beribyuborishinglarni man sizlardan iltimos qilgan bo'lardim unda agar kelishib olgan bo'lsa yoshlar agentligiga sizlarni nominglar va o'zimni nomimdan tashakkur bildiramiz chunki bu imkoniyat har doim ham bo'lmaydi. aynan main, mani paytimda men ingliz tilini o'rganayotganimda unaqa video darslinglar bo'lmagan hozir lekin hamma video darslinlar hamma imkoniyatlar bor shunchaki ular ulardan unumli foydalansa so bo'l. nima dedinglar unda darsimizni boshladik 28 dars demak kelajak zamonni boshqa bir nima deydi variant deydi va boshqa bir variant right demak will qilaman kelajakda bu taxminlar prediction deydi ingliz tilida demak hamma sabyektga nisbatan gap egalariga nisbatan bir xil ekan ular bir xil ishlatar ekanmiz undan keyin will will ko'rgansizlarku lekin eslaolmayotgan bo'lsanglar shu will aynan shu bugun o'targan willimiz shu bugun willimiz kelajak zamondan dalolat beradi demak will infinitiv demak fe'lni birinchi shakli infinitiv deyiladi will come will be will win ketaveradi hammasiga hamma, hamma gapni egalariga nisbatan bir xil qiyin joyi yo'q demak ko'rib turibsizlar bir ikki uch bular o'zi bunaqasiga berilishi kerak edi lekin man sig'may qolaman bu yoqqa shunga sizlarga aynan ko'rsatyapman demak i we u ay yoki he she itga nisbatan hammasiga bir xil will yoki will not yoki want willnmas will will not alohida yoziladi va yoki uni uh, inkori biroz boshqacharoq want ekan ko'rdinglar keyin uh, yani, fe'lni birinchi shakli to be bo'ladimi win bo'ladimi it bo'ladimi cam bo'ladimi tdegan demak va boshqalar demak gap egalari va mодальнi fe'lni will undan keyingisi fe'lni birinchi shakli demak bularni ham ko'rib bo'ladi demak qisqartirmalari willni qisqartirmalari mana bunday bo'ladi will will i will i will i will i will you will she will yani ko'rdinglar so'zlashuvda har doimgidek qisqartirib aytgan ma'qulroq lekin yozuvda to'liq yozsanglar yaxshiroq want qisqartirmasi inkor gapni qisqartirmasi will not i want i will not you want she want he want it want faqat adashtirmaysizlar want want fe'li bor i want i want want koringlar. i want i want a cup of tea yoki i want to go home bu want biroz nima deydi lavilar avval shakli keladi i want i want i want adashtirmang xohlamoq bilan buni farqi bor ko'pchilik i want deb xohlamoq fe'lini qo'yib qo'yadi yoki umuman yozishda shunaqa want deb a bilan yozib bila. qo'yadi unday emas bu want o bilan yoziladi tushunarli nimaga men aynan buni to'xtalib o'tyapman chunki mani o'zi ko'p talabalarim umuman ingliz tili o'rganish davrida shunaqa xatolar qilgan shu xatolarni sizlar qilmaslik uchun aytib o'tyapman keyingisi we use will for the future demak buni kelajakda de, ishlatar işte, ekanmiz we will probably go out this evening probably degani balkim balkim deganda yani, ham yetmish besh foiz qilasizlar we probably go we will probably go out this evening bugun kechqurun taxminim bo'yicha chiqamiz ko'chaga ya'ni taxmin qosil chiqasizlar you can phone You can phone me this evening bugun kechqurun manga telefon qila olasan at home. chunki men uyimda bo'laman taxmin qilyapman men uyimda bo'laman i will be at home tushunarli demak nimaga bu yerda nimaga bu yerda mana willdan keyin b ishlatilyapti bu m emiarni o'rniga sizlar willdan keyin mrishlatolmaysizlarku o'shanga bi o'zi esinglarda bo'lsa birinchisida o'tgandim bo'lmoq edi bo'lmoq men uyda bo'laman o'shanga i will be kelyapti keyingisi will probably go out this evening. keyingisi i don't think it will rain this afternoon. demak aynan mana mana shu i don't think iborasini ishlatgan uh, nima deydi aynan netivlar tarafdan ko'p ishlatiladi i don't think Demak, oldin inkor qilib ya'ni i don't think thinkgacha inkor gap yozasizlar undan keyin ahamiyat beringlar it will rain darak gap kelyapti lekin mana mana shu inkor gapi boshidagi keyingi ergashib kelayotgan ergash gapni ga nisbatan inkor qilyapti it will misol uchun i don't think o'qimasanglar it will rain this afternoon bugun peshinda yomg'ir yog'adi bo'lib qoladi endi agar i don't think qo'shib qo'ysanglar yog'maydi bo'lib qoladi tushunarli i don't think it will rain this afternoon juda chiroyli gap mana shuni yodlab olishinglarni tilakdoshman um, keyingisi demak we we use will for things we have arranged and decided to do wedemak bizna reja qilgan ishlarimizga eh? going to esinglarda eh, bo'lsa yigima olti yigirma yettinchi darslarda o'tgan edik bizar wil ishlatmaymiz bu shunchaki taxmin qachon taxmin qildim man hozir gapirayotganim paytida reja kelib qoldi и taxmin qildim shularga biza latamiz qolgan paytlarda yigirma olti yigirma yettiga murojaat qilasizlar demakmochiman boshqa fellarimiz bor edi ya'ni i'm not working tomorrow men ertaga ishlamayapman emas i won't work yani i'm not working tomorrow not i wont work keyingisi are you going to do the exam demak san Uh, ekzamen topshirmoqchimisan bo'ladi not will you do ya'ni ekzamen topshirasanmi emasda are you going to do the exam chunki uh, ekzamen sizlarga avvaldan aytilgan bo'ladi imtihon avvaldan aytilgan bo'ladi va avvaldan reja qilgan bo'lasizlar shunga yani, ham will bilan are you going to ni adashtirmanglar will shunchaki taxmin ekan yani, going to bu rejalar shell ham ishlatsa bo'ladi will bilan like shell nima farqi bor chunki ko'p kitoblarda ko'rsanglar ayniqsa eski ingliz tilidagi kitoblarni ko'rsanglar o'zi shellni ishlatilish qonun qoidasi nima deydi All fashioned use of english demak ingliz tilini eski paytdagisi ya'ni asosan ko'p ommabop bo'lib ishlatilgan shell lekin ishlatsanglar xato bo'lmaydi faqat ishlatishni bilishimiz kerak demak qachon ekanmiz? aynan kishilik olmoshlardan I va we ga ishlatsa bo'lar ekan qaytaraman i shall i shall teach you man sani o'qitaman tushunarli we shall teach you biz sizni o'qitamiz wega iga shellni ishlatsangiz bo'lar ekan savolida ham inkorida ham ishlatsangiz bo'lar ekan qolgan subjektlarga nisbatan ishlata olmaymiz ya'ni hega shega itga zega iydan tashqari hech qaysiga ishlata olmas ekanmiz lekin i ga şey, iga iga wega nisbatan ishlatsangiz bu xato bo'lmaydi xohlasangiz willni ishlating xohlasangiz shell ishlating farqi shunchaki bu eski ingliz tilinida ishlatilgan bir modalni fe'l xuddi will ga o'xshab i shall be late tomorrow men ertaga kecha qolaman or i will be late tomorrow desangiz ham xato bo'lmaydi or degani yoki degani but do not use shall with hozir aytganim us ay heshlar bilan ishlatmaysiz davron will be late lekin davron shall be late layte olmaymiz chunki davron bu he yaxshilar tushunarlia ya? Xo'p, agar tushungan bo'lsangiz, bizda will yoki want inkorni qo'yib kelajakdagi bo'larekan taxminlarga birdan nechigacha e a yettigacha gap bor ekan birinchisi silar uchun bor ekan shoshilmasdan qilamiz videoga pauza bosamiz va qaytib kelib birgalikda tekshiramiz demak tekshirib bo'lgan bo'lsanglar javoblarni birgalikda ko'rib chiqamiz right will we check ko'rdinglar yoki shall we check tekshiramizmi uh, shall we chek va by the way aytgancha by the way atch aytgancha shellni maslahat ma'nosida ham aytsak bo'ladi maslahat ma'nosi hozir miyyam kelib qoldi shall we shall we shall we desanlar qilamizmi maslahat berayotgandek bo'lasiz mazmu. tushunyapsizmi mazmun o'zi kelajakda qilasiz o'sha aytayotgan narsangizni faqat maslahat beryapsiz o'sha narsani qilishingizni kelajakda faqat maslahat beryapsiz shall we shall we check tekshiramizmi yoki shunchaki shall we desanglar o'sha biror bir uh, ish harakatni bajarishni odam ozi biladi ya'ni listener eshituvchi biladi misol uchun man sizlarni kutdim endi sizlarga qarab shall we desam tekshiramizmi degan ma'noni anglatadi ya'ni fe'lni ishlatmasam ham bo'ladi shallwe va aynan shelweni gapni mazmuniga qarab nima ma'noni anglatishiga qarab xohlagan gapinglarda ishlatsanglar bo'ladi maslahatda shall we tushunarli dars boshlaymizmi o'rniga shall we tushunarli shall we tekshiramiz okay. o'rniga shall we ketdimu o'rniga shell we hammasi maslahatda demak tekshiramiz are you ready yet Xo'p, tayyormisiz Not yet hali tayyor emasman in 5 minutes. Men 5 minutda tayyor bo'laman ko'ryapsizlar taxmin I'm going away for a few days Men bir necha kunlar uchun ketyapman uzoqroqda bo'laman I'm leaving tonight Men bugun kechqurun ketyapman So I won't be at home tomorrow shuning uchun ham men ertaga bo'lmayman it won't rain, yomg'ir yog'maydi, so you don't need to take an umbrella. Yomg'ir, soyabon olishing kerak emas chunki yomg'ir yog'maydi taxmin qilyapman I don't feel very well this evening. man bugun kechqurun yaxshi his qilmayapman o'zimni hop uh, well, bed early hop unday bo'lsa sen o'ringa vahliroq yotgin you will feel better in the morning. feelbetter hmm. kechqurun bugun kechqurun uh, er, uh, vohliroq yotsing o'rningga ertalab o'zingni yaxshi his qilgan holatda turasan chunki yaxshi uyqu bu sizni salomatingiz garovidan biri ya'ni omillardan biri It's baxtiyors birthday next monday keyingi dushanba baxtiyorni tug'ilgan kuni he will be 25. u 25 ga to'ladi i'm sorry uzr I was late this morning. Bugun ertalab kech keldim i want it won't happen again bu narsa boshqa takrorlanmaydi aynan mana shuni yodlab olsanglar bo'lad biror ir yomon narsa qili qo'ysanglar uyga vazifani qilmasangiz, kech kelsangiz, ha biroq bir ota onangiz aytgan narsani qilolmasanglar i'm sorry it won't happen again desanglar u narsa boshqa takrorlanmaydi deb bir qanaqadir narsa bo'ladi gap yordamchi bo'ladi sizlarga keyingisi demak i think nozima nomable past exam man o'ylashimcha i think man o'ylashim chunki o'ylaysiz taxmin qilasiz tushunarli i think nozima nom past exam demak imtihonlarni topshiradi keyingisi teskarisi ekan mana want berib qo'yibdi endi man aytgandim boshida i don't thinkka bersak willge inkor qilishimiz shart emas fe'lni inkor qilishimiz shart emas ya'ni will not yoki one deyishimiz shart emas o'shanga ham i don't think negativni inkor qilyapmiz undan keyin keladigan mana nozima will pass the examni biza darak gapni beryapmiz xuddi shunaqa qilib qilib chiqasizlar tushunarlim mana negati inkorlarni i don't think qo'yib chiqasizlar aynan mana bu will win the gamega i think qilib qo'yib chiqasizlar man o'ylashimcha tushundinglar juda oson tushuntirish ham detalni bo'ldi harakat qilinglar tez orada videoni pauza qilamiz va qaytib kelib javoblarni tekshiramiz yaxshi shall we shall we tekshiramiza right uchinchisid i think we will win the game man o'ylashimcha o'yinni yutamiz o'yinda yutamiz keyingisi i don't think i will be here tomorrow man o'ylashimcha men ertaga bu yerda bo'lmayman beshinchisi i think go will like her present man o'ylashimcha gol bu sovg'ani yoqtiradi oltinchisi i don't think they will get married man o'ylashimcha bular turmush qurmaydi keyingisi i don't think you will enjoy the film man o'ylamayman sen kinoni yoqtirasan deb so, ya'ni uh, sizlar unga tavsiya qilmayapsizlar tushunarlia rasmga olib yozib qaytadan takrorlashinglarni man iltimos qilgan bo'lardim demak sizlar uchun bugun tayyorlagan maxsus darsim shulardan iborat edi keyingi darslarda ko'rishguncha uyga vazifalari bilan a ya'ni 15 ta kamida inkor 15 ta so'roq 15 ta darak gaplarni kutib qolaman se next class take care. ham sifatinglar ham soninglar ko'paysin ilm o'rganishdan charchamang Bye bye.